Achchiq bo'lsa-da haqiqat, bugungi kunda ba'zi jigarlarnikiga borishda istihola qilasiz. Chunki siz borganingizdan keyin ba'zida ayoliga yoqmasligi mumkin va siz sabab uyda janjal bo'lishi mumkin. Shu uchun ham bugun ba'zi boradigan insonlar bunday qaraydi, shu borsam yoqtirib qabul qilarmikin, yomon borsam ularga ortiqlik qilarmikin deb ham o'ylab qolasiz. Hatto o'z jigaringizga, akangiz bo'lsin, ukangiz bo'lsin yoki opangiz yoki singlingiz bo'lsin, siz borsangiz u qavotim chiqib tursa, kedib kutib olmasa, bee'tibor bo'lsa, siz unikiga qorningiz ochligidan bormaysiz-ku. Siz unikiga borganda bir jigarchilik, dardlashib, gaplashib, hol-ahvol so'rashga borasiz. Lekin bugun hayot shunday bo'lib ketdiki, dasturxon qilish kerak, osh qilish kerak, xarajat qilish kerak deb ba'zi yuqorida aytgandek ayollar opangiz kelibdi, ukangiz kelibdi, akangiz kelibdi, ukangiz kelibdi deb janjal qiladiganlar yo'q emas. Shuning uchun ba'zida qarindosh urug'chilikda bugun nimaga bunaqa bo'lib ketdi desangiz, bu tomoni ham bor, lekin bu bizning aybimiz, dinning aybi emas. Ba'zi kishilar o'ziga yaxshilik qilgan yoki bordi keldi qilgan qarindoshlar bilangina aloqalarni bog'laydilar. Vaholanki dinimiz bizdan bundan yuqoriroq darajani talab qiladi. Haqiqatda qarindoshlarimiz ichida ba'zilari bilan qattiq yaqinmiz. Gapimiz ham to'g'ri keladi, fe'limiz ham to'g'ri keladi, ishimiz ham to'g'ri keladi-da endi. Hammasi bilan bunaqa bo'la olmaymiz. Lekin shariatda aytayaptiki, mayli, bular bilan yaxshi muomala qilyapsan, lekin qolganlarni unutib qo'yma. Kecha bir inson menga bir yaxshi savol berdilar iftorlikda. Qoraka silay rahim deganda o'zi nima nazarda tutiladi? Bizda ko'proq silay rahim deganda birinchi o'rinda moddiyat tushunib qolingan. Faqat yaxshilik qilish tushunib qolingan. Yo'q. Silay rahim deganda faqat moddiyat tushunilmaydi. Nimaga? Chunki hamma ham bera oladigan toifa emas-ku. To'g'ri, ba'zi bir inson boy bo'lishi mumkin, aka ukasiga, opa-singlisiga yordam qilib turgan bo'lishi mumkin, lekin hamma boy emas-ku. Shuning uchun silay rahim faqatgina moddiyatda emas, balki eng asosiysi shirin so'zlik. Eng asosiysi puldan ham afzali o'zi asli shirin so'zlik. Jigarim, akam, ukam, opam, singlim yaxshi o'tiribsizlarmi? Holinglar yaxshimi? degan so'zingizni o'zi ba'zida jigaringiz uchun biling uyoq bergandan yaxshi bo'ladi.